29 sentyabr kuni taxminan soat 23:00larda poytaxt Toshkentning Yunusobod tumanida dahshatli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqda Toshkent shahar IIB xabar berdi. YTHda 1990-yilda tug'ilgan Zohid Rizqiyev, sobiq Ummon guruhi solisti, o'zining boshqaruvidagi BMW rusumli davlat raqam belgisi 01N806HA transport vositasida Ahmad Donish ko'chasidan Yangi shahar ko'chasiga qarab harakatlanayotganda rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l transport hodisasini sodir etgan. Oqibatda transport vositasi haydovchisi va yo'lovchilari 1995-yilda tug'ilgan JI hamda 1996-yilda tug'ilgan JY shifoxonaga yotqizilgan. 1994-yilda tug'ilgan HS voqea joyida vafot etgan. Ayni vaqtda xonanda Zohid Rixsiyevning ahvoli og'irligi u jonlantirish bo'limiga olingani aytilmoqda. Hodisa yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tergov harakatlari olib borilmoqda.